Battonda aksiya. Hali sovuq tushishga ulgurmasdan kurtkalarni aksiyaga qo'yib yubordik. Aka, плащёвка ni ko'ryapsizmi? Eng sifatlisidan tikilgan. Dizaynlarini ham qarang, необычный stilda, to'g'rimi? Endi bu kurtkani cho'nchagi alohida tema, aka. Eng katta plyusini faqat sizga aytaman. Qo'llari to'liq rezinkadan. Kiyib olsangiz, bemalol harakatlanasiz. Aka, siz narxi eshiting. Aksiyada bor yo'g'i 139 900 so'm. Universal. Hamma kiyimlaringiz bilan mos tushib ketaveradigan sviterlar. Materiallari yumshoqqina. Kiyganingizda qanaqa yoqimliligini aytib ham o'tirmayman. Narxini eshiting. Aksiyada bor yo'g'i 69 900 so'm. Скромный, o'sha hammaga yoqadigan полуклассика shimlar aksiyada. Ishoning, hozirgi havolarda mazza kiyasiz, aka. Yaqinroq keling. Ichlari ko'rayotganingizdek o'rtacha mexli. Narxi bo'lsa aksiyada вообще zo'r narx. 89 900 so'm. Sekin havo sovishni boshlaganini ko'rib, bu safargi aksiyaga подошва si qalin, трендовый oyoq kiyimlarni qo'yib yubordik. Ustidagi, ichidagi кожа larni tiniqligini ko'ryapsizmi, aka? Ayrim detallarda замш bilan kombinatsiya qilingan variantlari ham bor. Aytgancha, подъём i bor akalarga ham juda ham zo'r variant. Endi подошва larni qarang balandligini, aka. Umuman sovuq zax o'tkazmaydi. Xo'p, shuncha qulayliklari bor ekan. Endi narxi nechi pul deb o'ylayapsizmi? Narxi aksiyada atigi 129 900 so'm. Aksiyamiz 1-dan 4 noyabrgacha Battonning barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Batton, kelamiz.